Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l'akibatu lilmuttaqin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu ikisi teng olur mu? Deb nomlanadigan dersimizin bugün üçüncüsü. Birinci dersimiz tevekkül ve tevekkül hakkında bo'ldi. İkinci dersimiz sabır bilen cezava hakkında. Bugünkü dersimiz birrul validayn ve hukukul validayn. Ota-onani duosini olish, ularni rozi qilishlik yoki ularga oq bo'lishlik. Fazl ibn Yahyo ismli bir kishi. U o'zini otasiga yaxshilik qilishlik bilan mashhur bo'lgan solih insonlardan edi. Allohning taqdiri kunlarda birida u kishi bilan otasini qamoqqa olishdi. Sovuq tunlari otasi ertalab tahoratni sovuq suv bilan olishini xohlamasdi. Xonasini yoritishligi uchun berilgan chiroqni olardi-da, idishdagi suvni unga tutib, otasi uyg'onguniga qadar suvni ilitib turar edi. Otasi ila suvda tahorat olish uchun. Qo'riqchi buni bilib qoldi-da, chiroqni olib qo'ydi. Endi ota sovuq suvda tahorat olishligi kerak. Ammo otasiga bir yaxshilik uchun bo'lgan bu farzand yo'lini topdi. Endi nima qiladi? Ana shu suv quyilgan ishni quchoqlab uxladi. Tong yotgungacha mana shu sovuqni o'zini badaniga o'tkazib, suvni sovib qolishligidan ehtiyot qildi. Tong yotganda otasiga iliq suvni yana tahoratiga tutdi. Albatta bu birrul validayn. Albatta bu ota-onaga bo'ladigan go'zal muomalaga yaqqol misol. Endi buni ro'parasida ota-onasiga oq bo'lganlar bor. Bu ikkalasi teng bo'ladimi? Ana shu oq badallardan biri qarib qo'ygan onasini qariyalik uyiga borib qo'ydi. Bir oy, ikki oyda zo'rg'a xabar olardi. Tirichilik bilan ovora, bu ayolni shu yagona farzandidan boshqa hech kimisi yo'q. Bu ayol qarib qolgan, ajalini sezgandek bo'lib, tabibga meni o'g'limni chaqirib bersanglar. Sizni qayerdan topamiz o'g'lingizni? Mana raqami. Raqamni olib tabib o'g'liga qo'ng'iroq chaladi. Kim bu? Siz falonchi falonchimisiz? Ha, falonchiman. Falonchi falonchi sizning onangizmi? Ha. Falon falon qariyalar uyidami? Ha. Nima gap? Bir kelib ketarkansiz. Bugun erta onangiz omonatni topshiradiganga o'xshaydi. Sizni ko'rgisi kelyapti. Sizni ko'rib, bag'riga bir bossa bir peshonangizni o'pgisi kelyapti. Vaqtim bo'lsa borarman deb qo'yib qo'ydi telefonni. Subhanalloh, bu seni onang. Tirichiliging, dunyoing, oiling, onang norozi bo'lib o'tib ketadigan bo'lsa, senga qancha bir xayriyati, qancha foydasi bor? Bir kun o'tdi, ikki kun o'tdi, farzand kelmadi, ona vafot etdi. Birodarlar, rizo rob firodol validay. Allohning roziligi ota-onaning roziligida. Allohning g'azabi ota-onaning g'azabida. Ota-onasiga doim yaxshilik qiladigan yigit bilan ota-onasiga oq bo'lgan yigit hech qachon barobar bo'lmaydi. Ibrohim alayhissalom ulug' payg'ambarlardan edi. Otasi mushrik edi. Otasini haqqa chaqirar ekan, otasi qarshilik qilar edi. Otasi jerki berar edi, urushib berar edi. Shunday bo'lsa ham Ibrohim Halilulloh ya abati, ya abati, ey otajon, ey otajon degan so'zdan boshqa so'zni aytmas edi. Ibrohim alayhissalomni oxiri otasi uydan haydab chiqardi. Ya Ibrohim, la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Ey Ibrohim, qasamki agar sen to'xtamasang da'vatingdan, albatta seni toshbo'ron qilurman yoki butunlay meni tark et. Uydan haydab chiqardi. Uydan haydab chiqardi. Nima uchun? Haqqa chaqirgani uchun. Tauhidga chaqirgani uchun. Chiqib ketyapti nima dedi otasiga? Qola salamun alayk. Sastag'firu laka robbi innahu kana bi hafiya. Ibrohim dedi otasiga, omon bo'ling. Endi Parvardigorimdan sizni mag'firat qilishini so'rayman. Shak shubhasiz u menga mehribon bo'lgan zotdir. Mushrik bo'lgan, u kishini da'vatga qarshi olgan, uydan haydab chiqargan otasiga mana shunday go'zal muomala qilyapti. Albatta bu birodarlar birrul validayn. Albatta bu anbiyolarning xulqi. Otalar bilan arazlashib, otalardan o'pkalab, o'zini ulardan olib qochib yurgan farzandlar yaxshilab eshitib qo'ysin. Modomiki ota-ona tirik ekan, ularni roziligini olib qolmabdimi? Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlaridek, amin, amin, amin. Shu 3 ta amindan bittasi ota-onasi ikkalasi tirik bo'lib turib, yoki bittasi tirik bo'lib turib,
ularda roziligini olib, ularda xizmatini qilib, jannati bo'lmagan farzand voy bo'lsin holi. Burni yerga chiqalsin. Amin deng ey Muhammad alayhisalom dedi Jibril alayhisalom. Rasululloh amin dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlari tug'ilmasidan avval otasi vafot etdi. 6 yoshga kirganda onasi vafot etdi. Mushrika bo'lgan holida. Mushrika bo'lgan holida. Alloh subhanahu va taolodan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam keyin u Madinaga hijrat qilgandan keyingi paytlarda Robbisidan so'radi. Onasini qabrini ziyorat qilishligini. Alloh taolo izn berdi. Qabrini ziyorat qilib qattiq yig'ladilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Sababini bilmagan sahobalar ya Rasululloh, bu nima qabru, bu nima yig'i deb so'rashdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar, "Robbimdan onamning qabrini ziyorat qilishga ruxsat so'radim, Alloh izn berdi. Endi haqqiga istig'for aytsam, mushrikning haqqiga istig'for aytma deb Alloh qaytardi. Farzandni onaga bo'lgan mehri meni yig'latdi. Garchi kofir o'tib ketgan bo'lsa ham onasini eslab yig'layapti birodarlar. Albatta bu birrul validayn edi. Shuning uchun musulmon bo'lib turgan ota-onalarimizga chekchayib qarash, gap qaytarish, ovozimizni ko'tarish, gapiga teskari ish qilishlikdan taqvo qilishligimiz kerak. Chunki namozingiz bo'ladi, ro'zangiz bo'ladi, hajingiz bo'ladi, zo'r amallarni qilasiz. Ammo onani yoki otani norozi qilib qo'yadigan bo'lsangiz, bu amallaringiz xabada bo'lib ketadi. Munazir. Otasi oq bo'lgan munazir. Bu munazirning qissasi arablarning orasida mashhur edi. Otasiga yaxshi muomala qilmasdi bu farzand. Ota kunlarda birada o'g'liga nasihat qildi. Bolam Allohdan qo'rqqin. Bu noto'g'ri ishlarni tashlagin. Ota nasihat qildi. Shunda bu ahbodar nima qildi? Qo'lini ko'tardi-da otasini bir shapaloq urdi. Ota yerga yiqildi. Ota yerga yiqildi. Shu urgan qo'lni tarbiya qilgan, yedirib ichirib katta qilib qo'ygan kim edi? Shu otamidi? O'kalar, ko'zlar katta ochinglar. Men ko'p aytaman buni. Sizlar ko'rayotgan g'arbdan kelayotgan kinolarda otasini masxara qilsa, otasiga gap qaytarsa, bu zo'r bo'ladi bu bola. Kinoda oxirida shu bola murod maqsadiga yetadi. Sevgani yetishadi, 1 million dollar topadi. Xullas oxirida kim? Marra kimniki bo'ladi? Ulog'i o'sha olib ketadi oqpadar. Otasiga, onasiga haqoratomuz muomala qilishlik oddiy narsa deb ko'rsatilinyapti. Va nima bo'layotganligini ko'ryapsizlar bularning o'zlarini. Ota g'azabga to'ldi. Shaharni tashlab chiqib ketdi. Makka mukarramaga safar qildi. To'g'ri Makkaga bordi. Yetib Ka'batullohning kisvasiga osilib duo qildi. Parvardigor, o'g'lim Munazildan meni haqqimni olib ber. Endi otani haqqi nima? Farzand oq bo'ldi. Endi jazosini olishni kerak shu dunyoda. Birodarlar, ko'p gunohlari bor. Banda qiladi, jazosi albatta oxiratda olinadi. Ammo ayrim gunohlari bor. Oxiratda ham oladi, dunyoni o'zida ham oladi. Shundan bittasi birovga qilingan zulm, ikkinchisi oqpadar bo'lishlik. Ota-onasiga oq bo'lgan odamni dunyoda xor bo'lishligida shubha yo'q. Xuddi ikkilikkina to'rligida shubha bo'lmaganidek. Ka'bani oldida bolasini qarg'ab duo qildi. Parvardigor, munazildan meni haqqimni olib ber. Ota-ona norozi bo'lib duo qilarkan farzandining ustida. Duosi albatta ijobat bo'ladi. Hech qancha vaqt o'tmadi, munazil yiqilib tushdi, yarimi shol bo'lib qoldi. Uyingizdan chiqib ketayotganingizda, "Bolam, Allohga omonatsan. Allohda panohida bo'lgin. Alloh ishingni o'zi o'nglasin" deb ota-onani uydan chiqarish qayoqda-yu? Allohga qo'ydim seni. Alloh seni jazoini bersin deb uydan chiqarish qayoqda? Albatta Allohni tanigan, Robbisidan qo'rqqan, taqvodor yosh hech qachon ota-onasiga bunday qilmaydi. Ibrohim alayhissalom mushrik bo'lgan otasiga qanday go'zal muomala qildi? Endi o'g'li Ismoil otasiga qanday muomala qildi? Ibrohim alayhissalom mushrik bo'lgan otasiga qanaqa muomala qildi? Uyidan haydab chiqarsa ham, diniga qarshi bo'lsa ham, salomat bo'ling deb chiqib ketdi. Robbimdan istig'for so'rayman sizga deb chiqib ketdi. Endi o'g'lidan qanday javob qaytdi? Qaranglar, ey yoshlar. Ibrohim alayhissalom tushida o'g'lini so'yayotganligini, qurbonlik qilayotganligini ko'rdi. Va 10ga kirgan, ehtimol 12ga kirgan o'g'ilchasiga dedi: "Ya bunayya,
inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Ey qulcham, men tushimda sizni soyayotganligimni ko'rdim. Endi siz nima ray fikr qilishingizni bir o'ylab ko'ring dedi. Sizni soyayman deyapti. 10-12 ga kirgan bolaga. Men nima qildim? Basirqa o'qibsiz siz. Abu primoy vahima sakanu bu. Jabroil alayhissalom aytmabdi-ku. Bu tush ko'rib qolsiz. Endi siz meni alaqsirab qo'ygandirsiz. So'rayverasiz meni. Demayapti. Chunki kim o'g'li? İbrahim Halilullah ne? İsmail Aleyhisselam ne madem cevap verdi? Kale ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni inşaallahu minas sabirin. Ey atacan, sizge buyurulgen işini kılın. İnşaallah sabır ekenliğimini köresiz dedi. Özünü kurban kılıçge tayyar turu yaptı. Atasıge ah bulması diye geçiyor. Rabbisıge asi bulması diye geçiyor. Ver öyle göreli de oğul ballar. Bir günde neçim hatta gap qaytaramiz, neçim hatta bana onu kıp koyduysa kımıyımız, neçim hatta onlarla karşı bir fikir bildiramiz. Ota anasına razı kıyan, onların duasını olgan insan bilen, onlarla akıp olgan adam hiç kaçan teng olmaydı. Ne Allah'ın şeriatı da, ne insanın fitratı da. Halis ibn-i Numan, raziyallahu anhu. Neme işkensler bu kişi hakkı da? Abu Bakr Siddiq'i bilemiz tarihini. Ömer ibn Hattab, Halid ibn Velid, Zübeyr ibn Avvam. Bu kişi hakkında mı bilesinler? Bu kişi ata-anası ki yakşı muamele kıladığı insan idi. Şunusu bilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tilleri geçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar. Nimtu feraytuni fil cenne. Uxladım, tüşümde özümle cennette kendimi gördüm. Fesemi'tu savta qariyin yakra. Bir qariyini okuyup kendimi eşittim avazını. Kultu men hada. Kim bu deb soradım. Faqalu Harisat ibn Numan. Bu Haris ibn Numan dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu tushuna aytib turar aytdilar. Kazalikumul bir, kazalikumul bir. Ota-onalarga yaxshilik qilishlikni mukofoti mana shunday bo'ladi. Birrul validani mukofoti shunday bo'ladi dedi. Bu kişi onasiga qilgan yaxshi muomalasi tufayli jannatga kirganligini Peygamberimiz hadislarda aytyaptilar. Qiyomatgacha o'qiladi bu hadis inshaalloh. Bu kişinin başka işlerinden zikir kılınmayıp karayılar. Birinci madde işte yapız ihtimal ayrımlarımız. Lekin kaysi işi bilen tarihte kalı yaptı. Kaysi işi bilen cennet kekir yaptı. Ata ananın razılığı uluğu neresi buradalar. Hazreti ayeti ötgenimizde kişi tümmesten ibadet kılışı mümkün. Keçeleri okulamaya namaz okuydu. Kur'an yatlagen, nafır ozala tutadı, hac kigen, ümre kigen. Ama ota onasını narazı kigen bosa, bu ameller havada bop getirdi. İbn Sirin, tabiinlerinin uluğudan. Bir gün adamlar o kişinin yüge girişkeni de, İbn Sirin, huttu bir kesel adam yokşa egilip, özünü haksar tutup yürgeni de. Huttu bir kesel yokşa. Adamlar görüp, bu ne var buna yürüp de? Ha, köşede buna yürümeyi diyor, yakşıyla yürü diyor. Ne var ki özünü haksar tutup yaptı? Ay işte, bu kişi, onasını hizmetinde durarken özünü şimdi hakisar tutardı. Onasını aldı da huddu kuldaka, hizmetkardaka tutardı. Ata ona yaş payıtı da farzantına rayası köpe muhtacı bu miydi? Çünkü güç kuvveti özünü cahide, çöntekü de pulu var, balası ki muhtac cahili yok. Ama karı koyanda çi? İmme yablagan na'indekel kibar ahaduhuma av kilahuma. Seni huzurunda deyipti Allah da Allah. İkkelesi ya ki bittesi karigen halde turgan bosa, فَلَا تَقُلْ لَهُمَّ اُفِّنْ اُلَّا يُفْتَمَا وَقُلْ لَهُمَّ قَوْلًا كَرِيمًا Ular ki en mülayim sözlerini sözler. Karin, adam karadı, farzantının rayası muhtaç buldu. Ata-ananın pulu buluşu mümkün. Burada bir karavçı, hizmetkar yollaşı mümkün. Burada bir hemşirenli yollaşı mümkün. Daim yanıda ertek geç hizmetini kıladırken. Ama bu hizmetini kıladıken hemşire ya ki hizmetkar hiç kaçan balasını onun egallamaydı. Doğru mu? Garip şifahanalarını bir de bir ayol bemal bulu yatar adı muslim ayol. Onu karagene bir eri hatun durardı. Yaş eri hatun. İrteye geçiyor da. Tüm mi hizmette duruşadı. Hala darab keken, hala avukatı egizeyken, hala küldüreyken, hala gaplaşıyken. Bu ayolga, bemor ayolga qaraydigan hamshira ayol g'arblik hayron bo'lib so'radi. Bu kampir kim bo'ladi sizlarga? Yigit aytdi, meni onam bo'ladi.
Haligi xotin aytdi, "Meni qaynonam bo'ladi" dedi. Haligi hamshirani taajjub yana ortdi. "Ha bo'pti, bu yigit-ku onasiga qarayapti ekan. Ha bu kelin nimaga bunday qilib yaxshi muomala qiladi?" Kelindan so'radi. "Nimaga bunaqa muomala qilasiz? Ahyonda kampirga qarab yig'lab ham qo'yasiz. Hozirda ayollar hech kimga bunaqa xizmat qilmay qo'ygan." Boyaga ayol aytdi, "Bu ayol meni kuyovimni onasi. Kuyovimni roziligi onasining roziligida. Kuyovimning roziligi onasining roziligida. Onasini rozi qilsam, kuyovim mendan rozi bo'ladi." Uylanadiganlar, "Shu onam sendan rozi bo'lsa, men sendan rozi bo'laman" deb qo'ying-da boshida. Ha? Jizni shikoyat qilmaydi onangizdan xotin. "Mana shu aka-ukalarim, shularda xafa qilmasang, men sendan roziman" deydi-da, jizni shikoyat qilmaydi ulardan. O'zi siz xotinga shikoyat qilasiz onangizdan. Aka-ukalaringizdan. O'z ochib qo'yasiz-da, katta qilib darchani. Endi shamol kelib chiqib ketaveradi. Hamshira ayol, bu g'arblik hamshira ayol o'yga toldi. "Meni ham bitta o'g'lim, bitta qizim bor. Bir yilda bir telefon qilsa qiladi, bo'lmasa yo'q. Ora-chirada bir munosabat sababli yig'ilib qolsak, shunda bir-birimizni hol-ahvolimizni so'raymiz. Agar ertaga men ham qarib kasal bo'lib, shifoxonaga yotib qoladigan bo'lsam, meni shifoxonaga yotganimni biroq bilmaydi ham" dedi. So'ngra boyaga ayolga aytdi, "Nima majbur qiladi sizni bunaqa bir muomala qilishlikka qaynonangizga?" Bu musulmon ayol javob berdi, "Dinimiz shunga buyuradi" dedi, oyat hadislarni o'qib berdi. Bizi dinimiz nima? Ona kim dinimizda? Ota kim? Tavhid nima? Oq bo'lish nima? Birrul validay nima? Hammasini tushuntirib berdi. Hamshira aytadi, "Allohga hamdlar bo'lsin. Uni so'zlarini eshitib islomni qabul qildim. Keyin bir musulmon kishiga turmushga chiqdim. Undan farzand ko'rdim. Keyin musulmonlar yurtiga ko'chib ketib yashadik. Islomdan avvalgi hayotimni hayot hisoblamayman" dedi. Bu ayolning iymonga kelishiga nima sabab bo'ldi? Boshqa bir musulmonni o'zini onasiga qilgan muomalasi. Birrul validayni. Diqqat qilib turinglar, kitob o'qiydigan, dars o'qiydigan ukalar. Hasan Basriydan so'rashdi. "Ey Abu Said, men Qur'on halqasida o'tiraman. Odamlarga Qur'ondan dars beraman. Shu vaqtda onam kechki ovqatni yemasdan meni kutib uyda o'tiradi. Shunday qilish men uchun halol bo'ladimi? Onam ovqat yemasdan meni kutib o'tirishi halol bo'ladimi?" Hasan Basriy javob berdi, "U bilan kechki ovqatni yeyishing va mana shundan onangni ko'zi quvonishligi men uchun tatovu qiladigan hajlaringdan ko'ra afzalroq" dedi. Bu Qur'on tilovati emas. Ikkinchi marta, uchinchi marta borgan haj ibodatingdan ko'ra onangni oldida o'tirib, u bilan ovqatlanib, uni ko'zini quvontirishing" dedi. Oshim bor somor deb ketamiz-a. Birodarlar, o'sha ulfatlar ham topiladi. O'sha osh ham, dimlama ham, go'sh ham topiladi. Ammo ota-ona topilmaydi. Buni yo'qotganlar biladi. To'g'rimi? Buni yo'qotganlar biladi. Usmon roziyallohu anhu davrida narx-navolar ko'tarildi. Bitta xurmo daraxtini narqi 1000 dirhamga yetdi. Bitta xurmo daraxti 1000 dirhamga yetdi. Usoma ismli sahoba. Uni onasi jummor yeyishni xohladi. Jummor bu ana shu xurmo daraxtini qalbi deyilar ekan, kesib olinar ekan. Bitta daraxt 1000 dirham, 1000 dirham turadi. "O'g'lim, jummor yegim keldi-da" dedi. Bu sahobiy yigitning uyida bir dona xurmo daraxti bor edi. Hech ikkilanmadi, borib turib shat kesdi, o'rtasidan jummorni chiqarib onasini qo'liga berdi. Ashoblari, "Nimaga bunday qilding, ey? Hozir xurmoda qanchaligini bilasanmi narxi?" "Usoma nima dedi?" "Nima qilay endi? To'yg'izdi-da, jummor yeyman" dedi. "Usoma nima dedi?" "Onam yeyishni xohlagan ekan. Agar jonimni so'raganida ikkilanmasdan jonimni ham berardim" dedi. Birodarlar, onasini, otasini duosini olib qo'yganlar hech qachon hayotda kam bo'lmagan va kam bo'lmaydi. Va ota-onasini norozi qilib qolib ketganlar hech qachon 1-2 bo'lmaydi. Xotirjam bo'linglar. Bugun zo'rdir. Bugun ishlar yaxshi bo'layotgandir. Bugun tani sog'dir. Bugun hurmati joyidadir. Ammo oq bo'ldimi? Qarab turing. Chunki aytdik, gunohlar bor. Oxiratga qoladi faqat jazosi. Gunohlar bor, dunyoda ham o'zida oladi. Shundan bittasi ota-onasiga oq bo'lishlik. Ota-onasi o'tib ketganlar ota-onasini
suratını körüp yığılıyanlar, ota-onasını soğunganlar, hizmetini zor kılış gibi yürgümegen buradarlar, eğer kayıtıp yiyende nimalarda muhayyoku bererdiler. Eğer kayıtıp yerişkende nimalarda muhayyoku bererdiler. Ota-onası tiriler, ana şu pişeyman diyemezlik için başımızda koyan kuş ular. Pırrat uçup yetişi mümkün. Hizmetini kıpkalıyelik, duasını kıpkalıyelik. Ganimet bileyelik. Onası buna yaşayanlar, kün ara ayolizge, oğulizge ki kızizge bir nesana kötarıp girersiniz. Elbette anayız bunu körüptür, kursan baladı. Ailesi yap geri yaptı dedim. Lekin sizden bir az gene itibarda haliydi. Falan pulu inerse böyle şartmaz. Bitti paypah kimi atasını öldüredi de koyadı. Sizge etmiydi. Ükezge etedi, akezge etedi. Şunu alayım mı? Xitoyga borasizlar, Turkiyaga borasizlar, Hajga borasizlar, Germaniyaga borasizlar, Koreyaga borasizlar. Borganda spiska bilan padarka olishni boshlaysiz. Onangiz bilan otangizdan boshlang. Chunki 5 yil qoldimi, 10 yil qoldimi Alloh biladi. Xotinga, o'g'ilga, qizga bir narsa ko'tarishdan avval ota-onaga mochuntaga hisob qo'ying bir narsani. Chunki g'animat. Chunki g'animat. Bir aylanib kelaylik deb, enani qoldirib qo'yib, ota-onani qoldirib qo'yib chiqib ketaveradi o'g'il bola, xotinini bolalarini olib. Kursan bala da atayın ha, bala çakızı yaşkarı yaptı da. Lekin az yine itibarda haliydi. Baradı mı, yoğdu mu, sorup koyuyor elik. Dede, he, ayı, he. Barası mı, maket yapı, zürin. Çıkıp keteyken demez. Darbazanı yafkalayken demez. Kelip barmakçı bugün payetizde, receleştirirken izde. Mege barmakçımız, vaktiz var mı? Takatiz var mı? Halesi mi barıştı? Zeynül Abidin. Ali ibn Hüseyin, onası bilan bir tavuğdan ovqat yemasakan hiçcan. Bir tavuğdan ovqat yemasakan. Nima uchun bunday qilasiz desa, bitta tavuğdan ovqat yesam, ehtimol onam olmoqchi bo'lib turgan luqmani ertaroq olib qo'yishim mumkin. Dilini ortib qo'yishni xohlamayman, shuning uchun alohida yeyman der ekan. Birrul volidayn va ota-onaga oq bo'lishlik. Bu ikkalasi hech qachon teng bo'lmaydi. Biri duolar ijoba qilingan, hurmat ko'rsatilgan banda bo'ladi. Ikkinchisi esa mal'un bo'ladi. Va qodo robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana. Parvardigoringiz yolg'iz uning o'ziga ibodat qilishlaringizni hamda ota-onalarga yaxshilik qilishlaringizni amr etdi. Ota-onaga yaxshilik qilishlik Alloh azza va jallaning buyrug'i. Ko'zimizni katta ochaylik. Har qancha taqvodor bo'laylik, har qancha ibodatxon bo'laylik. Agar ota-onamizni rozi qila olmasak, qilayotgan amallarimiz habada bo'lib ketishi xavfi bor. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum.